assalomu alaykum oshna tv kanalining aziz muxlislari bu galgi videoyimda sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman bu galgi vlogimiz xo'sh videoni rasmidan nomidan ko'rib turganingizdek abituriyentlarga test natijasini qanday bilish bo'ladi buning uchun biz qanday bilsak bo'ladi xo'sh xrom nimasiga kiramiz abitor dtm tochka uz saytiga kiramiz hammani o'zini u yerda login paroli bo'ladi logini telefon raqami bo'ladi paroli endi har bir odamni o'zini paroli bo'ladi xo'sh uni qanday bilsak bo'ladi shunday kirganimizda sayt xuddi mana shunday mobil versiyada bo'ladi xohlasalaring mobil versiya xohlasalaring bu yerda mana kompyuter versiyaga o'tkzirham bo'ladi xo'sh abituriyent ruxsatnomasi 2020 mana o'zi bilinib turibdi tü, mana hozir kirib ketdi mana o'zi bilinib turibdi tü, mana mana shu birinchida yonib o'chib turyapti mana shu narsani ustiga bosamiz mana bosganimizda abituriyent ruxsatnomasini qanday ko'rinishdagi mana qachon bo'lishi qaysi yo'nalishlarga topshirganligi abituriyentni ko'rsatib turadi bu yerda mana mana, say, mana, bozsak, mana bu yerga tushsak mana yuklab olish tugmasi bor shu yuklab olish tugmasini bossak mana o'zi so'rayapti bu fayl qaytadan yuklab olinsinmi men buni yuklab olgandim oldin video uchun yana yuklab olaman mana yuklab olish qilamiz yuklab olish qilsak mana bu yerda abituriyent ruxsatnomasini pdf fayli sizga chiqarib beriladi pdf fayli chiqarib berilgandan keyin mana eng pastki yerda mana natijani ko'rish uchun havola deb skaner kodini qo'yib qo'ygan o'zi mana mana skaner kodini qo'yib qo'ygan mana shu narsani xohlasanglar mana ekranlaringni rasmga olib skrinshot qilib olsalaring ham bo'ladi bizga doim kerak bo'ladi shu narsa mana mana skrinshot qilib oldim men skrinshot qilib olgandan keyin bo'ldi endi bizga bu abituriyent ruxsatnomasi bizga endi keragi yo'q bizda skaner kodimiz bor biz bu yerdan endi chiqamizda xo'sh sizlarga ikki xil yo'lda o'rgatmoqchiman birinchi yo'li bu telegram orqali telegram orqali botlar bor botlardan foydalangan holda bilsak ham bo'ladi ikkinchi yo'li endi har bitta telefonda mana bu yerda mana skaner degan programma bor skanerda mana hujjat hujjatni rasmga olib mana mana bu yerda mana men skrinshot qilib oldim mana mana xuddi mana shu mana skanerni o'zi so'rayapti mana qaysi razmer qaysi joylarini olsak bo'ladi deb ma bitta belgilaganda mana skanerni o'zi shuni chiqarib beradi shuni bosish orqali ham amalga oshirsa bo'ladi endi o'zim sinagan nima bu telegram orqali telegramga qanday qilib foydalansak bo'ladi mana hozir sizlarga ko'rsatib o'taman telegramga kiramiz mana xo'sh bu yerga kirganda mana mana o'zi uch dona bot bor mana mana qr koder qr kodegin bot bor birinchi botimiz ikkinchisi kodi kodiro bot robot bu botimiz bor uchinchisi mana kodi skaner bot mana bu botlarni manzilini o'zim videoni opisaniyasida yozib qoldiraman o'zim katta qilib mana xo'sh kodi skaner bot mana start tugmasini bosamiz mana qanday bilish uchun men oldin endi ro'yxatdan o'tganligim uchun mana yana ko'rsatyapti endi bizga deyapti o'sha nimani jo'nat deyapti natijani bilish uchun mana xuddi mana shu nima mana a o'zi videoni boshida ko'rsatdimku mana skrinshot qilib oldimda oldimdae endi mana shu skrinshot qilib olganimda men u botga mana jo'natdim mana menda ketdi mana endi abituriyent aytgancha azizlar men hali imtihonim um, endi o'ninchi kuni bo'ladi shuning uchun men hali javobim chiqqani yo'q agar sizlar topshirgan bo'lsanglar masalan kecha topshirgan bo'lsanglar yo bugun yo ishqilib imtihon um, topshirgan kunlaringni ertasi kunimi shu yerga mana shu skaner kodini mana shu botga yuborish orqali bilsanglar bo'ladi mana shuni xullas mana shu bot orqali bilsanglar bo'ladi mana bu yerda mana menga hozir mana shu jo'natgan yozuvni o'rniga sizlarga pdf shaklda sizlarga javoblar varaqasi sizlarga jo'natiladi jo'natilgandan keyin sizlar bilsanglar bo'ladi shu bilan bugungi vlogimiz o'z nihoyasiga yetdi oshna tv kanaliga подписаться tugmasini bosinglar obuna bo'linglar endi o'zbekchasi like tugmasini bosib qo'yinglar agar videoyimiz sizlarga haqiqatdan yoqqan bo'lsa fikringlarni agar shu o'rgatgan narsalarim haqiqatda chiqayotgan bo'lsa mana shu fikringlarni mana shu videoni tagida komentda qoldiringlar bu fikringizlar men uchun katta ahamiyatga ega aytgancha har bir abituriyentga videoni поделиться tugmasini bosib boshqalarga ham jo'natib qo'yinglar chunki boshqalar ham bilmasligi ke, mumkin masalan qanday shu javobini bilmayotganlar bo'lishi mumkin o'shalar shuni mana shu videoni поделиться tugmasini bosib boshqaga ham yuboringlar va qolganlar ham o'z javobini ko'rsin